Zo'ra, naqd pul bilan kelsanglar yana kelishadigan joy bor. Bir xona kvartirani puliga uchastka bormikan deb qarab yurganlar bo'lsa, mana sizlarga zo'r variant. 1.6 sotuvga qurilgan, 5 ta xona, 3 ta sanuzel, bitta oshxonasiga ham ega. Yana bitta plus xuddi shunaqa formatda yonida ham qurilgan, devorlari alohida. Endi u tartibli bo'lgani uchun narxda ozginagina farq qilishi mumkin. Videoni oxirigacha ko'rib tursanglar, hamma ma'lumotlarni lokatsiyasini ham aytib o'taman. Qaranglar, darvozaxonadan kirishda bitta kattaroq mashina bemalol sig'adi. Tashqarida yana ikkita mashinaga joyimiz bor. O'ng tomonda keldi-ketdiga alohida sanuzelimiz va bu ayollarimiz yaxshi ko'rgan oshxona bo'ladi, kattagina o'lchamda. Binomiz tagida o'zini podvallariga ham ega. Kirishimiz mana shunaqangi kattagina hol bilan boshlanadi. Orqa tomonda ham xonalari bor. Kirishda to'g'rida bitta umumiy sanuzel bo'ladi. Bu birinchi ota-onalar yotoqxonasi. Aytganimda 70% ishi bitgan, 100% to'pli pol. Shu faqat ichkaridagi ichki eshiklar aboy va tark etib qolgan xolos. Chapda bitta bolalar yotoqxonasini ko'rishimiz mumkin va bu zonamiz mehmonlar kutish uchun zalimiz bo'ladi. Uni yonida ikkinchi ota-onalar yotoqxonasi, o'zini sanuzeli va foydalanish uchun joylarni tashlab ketilgan. Ko'rib turganlaringdek, gluxoy xonamiz yo'q. Har bitta xonada derazalar qo'yilgan. Manzil Nazarbek bo'ladi, Turkiston mahallasi, orientir transportni temir yo'llar sanatoriyasi. Bog'lanish uchun mana pastdagi nomerni qoldiramiz. Ana lokatsiya Telegram kanalda.